بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. عزيزler, sizler bilen ruhi terbiye, kalp pakligi, ahlak saykali mavzusidagi sohbatlarimizni devam ettiremiz. Bugün sohbatimizning boshida til ofatlaridan bir ofat bo'lmiş maddohlik haqida so'z yuritamiz. Alloh taolo o'zi madadkorimiz bo'lsin, ishimizni oson qilsin. Maddohlik birovni noo'rin maqtash, madh qilish ma'nosini anglatadi. Ko'p madh qilishni qiluvchi kishini arab tilida maddoh deyiladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ushbu sifatni qattiq qoralaganlar, yoqtirmaganlar. U zot sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir kishi kelib, boshqa bir kishi haqida madh so'zlarini so'zladi. Ziyoda tavrishda so'zlagan edi payg'ambar alayhissalotu vassalom, ahlaktahu va qata'ta zahrahu dedilar. Sen o'zing maqtagan odamingni halokatga uchratding, uni belini sindirding dedilar. Yana boshqa bir yerda shunaqa maqtov, noo'rin maqtov so'zlari bo'lganda ham xuddi shunga o'xshagan hadisi sharifni aytdilar. Keyin aytdilarki, bu tarzda odamlarni maqtamaylar. Agar juda maqtash lozim bo'lib qolsa, manimcha undoq, manimcha bundoq deydilar. O'zlaringiz bilib bilmasdan birovni Allohni oldida pokizalayman deb urinmanglar. Ha? Wala tuzakku alallohi ahadan. Alloh o'zi biladi. Bandani har bir narsasini biladi. Zarradan kichik narsasi bo'lsa ham biladi. Uni bandani maqtagani bilan yomon odam yaxshi bo'lib qolmaydi. Ana shu ma'noda demak, birov boshqa bir shaxsni maqtashi lozim bo'lib qolsa, kerak bo'lib qolsa, ana shunda mani tushunishimcha, mani bilishimcha shundoq deyish kerak ekan. Ehtimol uni bilishi noto'g'ridir. O'sha aytayotgan odamni maqtovga sazovor emasdir. Ana uni noo'rin maqtashi durust emas ekan. Bu ma'noda Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarini o'rganib chiqilganidan keyin aytiladiki, ulamolarimiz hammasini to'plab maddohlikni yomon deb hukm chiqarish uchun bir necha shartlar yuzaga chiqishi kerak. Birinchi, o'sha maddoh o'zini maqtov so'zlarida yolg'on aralashtirgan bo'lishi kerak. Maqtovga yolg'onni qo'shib maqtayapti. Yo'q narsani gapirib, palonchi yaxshi, undoq bundoq deb yolg'onni qo'shyapti. Ikkinchi, riyokorligini qo'shgan bo'lishi kerak. Maqtab turib, men yaxshi ko'raman uni, undoqida bundoqida deb o'zini unga yaxshi ko'rsatish iboralarini ham orasiga qo'shyapti. Uchinchi, umuman
haligi odamda yo'q, xayolga ham kelmaydigan maqtovlarni qilyapti. Bu ham taqvodor, ham zohid, ham u, ham bu deyapti. Bitta odamda u narsaning hammasi bo'lishi mumkin emas. To'rtinchi maddohni, yana shartlardan bittasi fosiq odamni, fojir odamni. Dinni yaxshi tutmasdan har xil, fisq fujurlarni qilib yuradigan odamni maqtayotgan bo'lsa, bu ham chatoq. Bu to'rt shart maddohda bo'ladi. Ikkitasi maqtalgan odamda. Birovni birov maqtadi-yu, haligi maqtovga uchib ketib, birinchisida maqtalgan odam g'ururga ketib hovliqib ketdi. U ham bo'lmaydi. Ikkinchisi maqtovni eshitgandan keyin xotirjam bo'lib qolib, o'zini ustida ishlamay, men maqtaldim, bo'ldi endi bu yog'ini keragi yo'q deb o'zini tashab yubordi. Harakat qilmay qo'ydi, men zo'r odam ekanman, o'shuni o'zi yetadi dedi-da, o'zini ustida ishlamay qo'ydi. Mana shu narsalar bo'lsa, birortasi bo'lsa shu maqtovni ichida, ana shu maqtov yomon maqtov, til ofati deb hisoblangan maqtov. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlaridek, halokatga olib boradigan, uni bo'ynini sindiradigan, belini sindiradigan maqtov bo'ladi. Ana shu e'tibordan hammamiz maddohlikdan qo'rqishimiz kerak. Maddohlikni, demak, o'zimizga begona sifat deb bilishimiz kerak va o'zimizda ana shu sifat bo'lsa, undan qutulish payiga tushishimiz bu narsani tark qilishimiz kerak. Chunki maddohlik jamiyatga katta balo ofatga olib keladi. Birovlarni noo'rin maqtab, ularni ko'tarish orqali haligilar hovliqib ketib, maqtamaganlarni yomon ko'radigan bo'lib qoladi. Maddohlar o'zi hech narsa qilmasa ham, jamiyatga bir foyda keltirmasa ham, xalqning xizmatida bo'lmasa ham, maddohligini kasb qilib olib, o'ziga obro' topishi mumkin. Orada jamiyatda g'alati bir holatni vujudga keltirishi mumkin. Mana shu e'tibordan maddohlik qoralanadi. Ayniqsa kishini yuziga maqtashni payg'ambar alayhisolatu vasallam hech xush ko'rmaganlar. Yuziga maqtashni xush ko'rmaganlar, buni doim qaytarganlar. Qaytarish amallaridan biri yana bir hadisda keladi. Bir majlisda o'tirib bir odam Hazrati Usmonni yuzlariga maqtab qopdi. Shunda sahobalardan, katta sahobalardan Miqdod ibn Aswad radhiyallohu anhu shart turibdilar-da, hovuchlab tuproqni olib, haligi maddohni yuziga sochib qopdi. Odamlarga nima buni qilyapti degan savol tushganda, men Rasulullohdan eshitganman, maddohni yuziga tuproq sochinglar deganlar. Bu mana shunga yarasha ish qildi dedilar. Haqiqatan hattu ala wujuhil maddahina turoba hadisi juda ko'p keladi. Bir necha yo'llar bilan rivoyat qilinganlar, ana maddohlarni yuziga tuproq sochinglar. Bular o'sha og'ziga tuproq kirib jim bo'lsin. Bo'lmasa mana shu noo'rin qiladigan ishlari bilan ko'pchilikka avvalo o'sha maqtayotgan shaxsiga zarar keltiradi. Maqtayotgan shaxs alidaqa, yo g'ururga ketib qolishi mumkin, yoki dangasalikka yuz burishi mumkin. Yaxshi bir qobiliyatli odamdan jamiyat ajrab qoladi. Noo'rin maddohlikni oqibatida. Ana shu ma'noda, demak, ehtiyot bo'lish kerak ekan. Ba'zi bir maddohlarga haqiqatdan madh qilib turgan odamlarni o'zlari raddiya bergan holatlari ham bo'lgan ekan. Bir odam Hazrati Ali'ni doim so'kib yomonlab yurar ekan. Hazrati Ali'ni o'zlarining xabarlari bor ekan. Yuzma-yuz ko'rishib bir majlisda o'tirganda rosa maqtab qotdi. Haliga maqtaganda Hazrati Ali to'xtatib turib, "Men hozir sen aytganchalik emasman. Lekin ko'ningni saqlab turganingdan ustunman" degan ekanlar. Sharmandasiligini endi rosa boplab sharmanda qilgan ekanlar. Hozir ko'pchilikning ichida meni maqtayapsan. Men u maqtovimga yetarli odam emasman, uncha emasman.
lekin ko'nglingda mani so'kib turibsan, undan ustunman, bilib qo'ygan degan ekan. Ana mana shu tarzda balog'at bilan maddohlarni to'sish, ularni og'ziga urish ishlarini ulug'larimiz, azizlarimiz, sahobalar yo'lga qo'ygan ekan. Haliga aytgan 6 shart noto'g'ri maddohlik to'g'risidagi shartlardan xoli bo'lgan madh bo'lsa ruxsat ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari sahobai kiromlarining fazillari to'g'risida juda ko'p hadislarni aytganlar. Sahobalarni maqtab, shaxslarni, nomlarini zikrlarga olib maqtaganlar. Mana Alloh nasib qilsa o'qisizlar, hadis va hayotni bir necha juzlari fazoil kitobi bo'ladi. Ana shunda mana bir 7-8 ta kitob shu sahobalarning fazilatlari. Avval Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umarning fazillari, undan keyin Hazrati Usmon, Hazrati Ali, undan keyin Olul Bayt bo'lgan sahobalarning fazilatlari, undan keyin Muhojirlarniki, undan keyin Ansoriylarniki, undan keyin nubuvvat xonadoni xonimlarniki va undan keyin Ansoriy ham Muhojir ham bo'lmagan sahobalarning fazilatlari hammasi alohida-alohida bitta kitob. Shularning hammasida Rasulullah akram alayhissalotu vassalomning ana shu sahobalarning fazli to'g'risida aytilgan maqtov so'zlari bor. Ular haq so'z, yolg'on qo'shilmagan, bo'rttirish yo'q, mubolag'a yo'q, haqiqat va sahobai kiromlar ana shunga hammalari sazovor zotlar hisoblanadi. Ana shu ma'nodan haq maqtov o'rinli bo'lsa qabul, u narsa qoralanmaydi, deydi ulamolarimiz islom ummati. Mana til ofatlaridan biri bo'lmuş maddohlik, noo'rin maqtash ma'nosini qisqacha ko'rib chiqdik. Mana shu narsani biz yaxshi tushunishimiz kerak. Tilimizni noo'rin maddohlik bilan bulg'amasligimiz kerak, qalbimizni dog'lamasligimiz kerak. Bu gunohdan doimiy ravishda chetda bo'lish harakatida bo'lmog'imiz lozim. Undan keyin yana til ofatlaridan bir ofat. Mashoyixlarimiz aytishadiki, bu gapirayotgan gapini aniq qilmasdan noto'g'ri gaplarni tiliga olish. Din, diyonat, e'tiqod, shariat bobida ko'proq bo'ladi bu gaplar. Gapni qarasangiz sirtidan chiroylikka o'xshaydi, lekin tahlil qilsangiz ichida kufr bor, shirk bor, fisq bor, noto'g'rilik bor. Bir odam payg'ambar alayhisolatu vassalomning majlislariga kelib o'tirdi. U zoti va barokatga o'zini qiziqqan masalasi, o'ziga kerakli mavzuda bir qancha gaplarni gapirib kelib turib, inshaalloh va shi'ta dedi. Mana u bo'ladi, bu bo'ladi deb turib, inshaalloh, Alloh xohlasa va siz xohlasangiz bo'ladi dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning achchiqlari chiqdi. Inshaalloh va shi'ta demagin dedi. Mani Allohga sherik qilmagin. Faqat Allohni o'zi xohlasa bo'ladi dedilar. Arab tilida, ya'ni kelib turib haligi odam gapida Alloh va siz xohlasangiz dedi. Alloh so'ziga payg'ambar alayhisolatu vasallamni siz deb, demak va bog'lovchisi bilan bog'lab qo'ydi. Buni payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlarini Allohga shirk keltirganlik deb baholadilar va haligi so'zlovchini qattiq so'kib unaqa qilmasligini buyurdilar. Faqat yolg'iz Allohni o'zi xohlasa bo'ladi. Mani Allohga shirk qilmagin dedilar. Adil degan hadisda tengdosh degani. Yana bir shunaqa gap bo'lganlarida aytdilarki, yo'q, undoq demanglar menga. Inshaalloh va shi'ta demanglar. Alloh va siz xohlasangiz demanglar. Balki, inshaalloh thumma shi'ta, agar Alloh xohlasa, so'ngra siz xohlasangiz deylar. Va demanglar. Qarang, juda nozikda endi. Va so'z. Shuning uchun bizda juda yaxshi ibora bor. Avvallo Allohu qolaversa sizlardan ham umid qilamiz deyiladi. Avval asos, e'timod, suyanchiq Alloh.
Her bir narsanın bo'lishi, bo'lmasligi, yuzaga chiqishi, chiqmasligi Alloh taoloning o'ziga bog'liq. Endi bandalar sababchi bo'ladi. Shu sababchini albatta keyin aytish kerakda. Allohga tenglashtirib qo'ymaslik kerak. Ana mana shu narsani Rasul akram alayhisolatu vasallam yaxshilab tushuntirib aytganlar. Bir odam xatib ekan, vaiz ekan, juda chiroyli gaplarni gapirar ekanlar. Rasul akram alayhisolatu vasallamni oldida xutba qilib gapirib qoldida. Man ata'allohu ata'alloha va rasulahu faqad naja. Va man ya'sihima faqad gawa dedi. Kim Allohga va uning rasuliga itoat qilsa najot topadir. Kim ikkovlariga osiy bo'lsa halok bo'ladir dedi. Shunda Rasululloh bi'sal xatibu anta dedilar. Qanday ham yomon xatibsan sen. Bu gapingni aytma. Ikkovlariga osiy bo'lsa degan gapingni aytma. To'g'ri aytadigan bo'lsang ayt. Kim Allohga va uning rasuliga itoat qilsa najot topadi va kim Allohga va uning rasuliga osiy bo'lsa halok bo'ladi degan. Deb, ya'ni bir zamirda ikkovlariga deyishni Rasululloh xohlamadilar. Ikkovlariga demasdan Allohga va rasulga deb alohida aytish kerak. Bitta demak zamirda ikkovlariga deb qo'ysa Alloh bilan Rasul akram alayhisolatu vasallamni tenglashtirgan bo'lib qoladi. Mana shunaqa nihoyatda nozik nuqtalar bor. Shularga e'tibor berishga Rasul akram alayhissalotu vasallam bizlarni chaqirganlar. Boshqa, demak, mana shu ma'nodagi gap so'zlar bor. Bularni juda ehtiyotli bilan biz qarashimiz kerak. Sahobalardan birlari aytadilarki, sizlar bilib bilmasdan gapirib, itingiz orqali ham shirk keltirishingiz bor. Shu it bo'lmaganda uyimizni o'g'rolari deydi dedilar. Yaxshi ham it bor ekan, it bo'lmaganda uyni o'g'ri olib ketardi deganda Xudoni esdan chiqargan bo'ladi. Ha? Allohni esdan chiqargan bo'ladi. It qo'rib turibdi, agar it bo'lmasa ketdi. Yo'q, Alloh qo'riydi, it sababchi. Mana shu darajada, demak, ehtiyot bo'lish kerak ekan. Bunaqa din, diyonat, e'tiqod, shariatga tegishli gaplarni aytishda juda ham nozik nuqtalarini e'tiborini olish kerak ekan. Bizda shunaqa bilib bilmay odamlarni tilida urf bo'lib qolgan gaplar ko'p. Hozir yangi o'sib kelayotgan yoshlarda yo'q, avvallari yo'q pirimdirishadi. Bir narsani ko'tara olmay qolsa pirim deydi. Ya'ni pirim yordam bering degani. Ba'zilar yo Ali deyishardi. Ya'ni Aliyga, Hazrat Aliyga nido qilib, men bir narsani ko'tarmoqchiman, ko'tara olmayman, siz yordam berib yuboring degandek bo'ladi. Aytib yurib, hozir bu lafzlar kam ishlatib qolindi. Hozir palonchini arvohi qo'llasin. Pistonchini arvohi o'zi yordam bersin degan gaplar ko'p. Yo'q, arvoh qo'llamaydi hech kimni. Alloh qo'llaydi. Yana shunga o'xshagan shu o'zimizni ichimizda bilib bilmay o'rganib qolgan gaplar bor. Mana shu shirk ma'nosini anglatuvchi, Allohga bir gunohkor bo'lib qoladigan ma'noni anglatuvchi gaplardan, so'zlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu ham o'sha til ofatidan, til orqali gunoh sodir etish mavzusidan va bu albatta qalbni dog' qiladigan, insonni osiy bo'lishiga olib boradigan lekin o'zi sezmasdan shu osongina tildan chiqarib yuboradigan gunohlardan bo'ladi. Bundan albatta va albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak. Keyingi til ofati ulamolarimiz aytadiki, ilmsiz kishilarni din, diyonat, shariat bobidagi ilmiy gaplarga aralashishlari va injiq savollar berishlar dedilar. Bu ham tilga bog'liqda, gap bilan bitadigan ish, lekin orqasida katta gunohlar turganligi bor.
Demek dini talim körmegen, dinini yakşı puhta örgenmegen adam dinge ait yaplarını yapırıp hata koyuşu katta afeteken. İncik savallarını verip, bomagan, bogan narsalarını sorab, her hıl nakulay halatlarını kiltirip çıkışarış hem katta afeteken. Saval vergen yakşı. Lekin bilmagan narsasini so'rab o'rganish uchun sof dillik bilan yaxshi o'rnida berilgan savob yaxshi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shifaul ayyi as-su'alu deganlar. Bilimsizlikni davosi savol bilan bo'ladi deganlar. Lekin savolni haddan tashqari ko'p qilish, injiq qilish, bo'lgan bo'lmagan narsalarni so'ravorish va xosatan voqelikda yo'q narsani so'rash katta bir balo ofatga, noxushliklarga olib keladi. Alloh taolo Qur'onda ham o'zi aytib qo'ygan, hozir billahi minash shaytonir rajim, fala tas'alu an ashiya'a in tabdu lakum tasukum. Har xil bo'lgan bo'lmagan narsalarni so'ravermanglar. Agar so'ragan narsalar zohir bo'lib qolsa, o'zingizlarga yomon bo'ladi. Buni misoliga ulamolarimiz keltiradi, shu afifa mu'mina muslima ayollarni zinoda tuhmat qilganlar to'rtta guvoh olib kelishlari kerak, bo'lmasa ular jazolanadi degan ma'noda oyat bor. Palonchi zino qilibdi desa shart ushab qani guvohing deyishga haqqi bor shu oyatni nimasida. Demak ana shu birovni zinoda ayblagan odam o'sha narsani o'z ko'zi bilan ko'rgan, aniq bilgan to'rtta guvohni olib kelib qasam ichtirib biz ko'rdik deb isbot qilmasa, o'ziga bo'xtonchi, qazifchi sifatida darra uriladi. Jazo. Shu oyat tushib, Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobalarga o'qib berib, tushuntirib bo'lganlaridan keyin bitta odam turdida savol berdi. Bu qanaqa gap dedi. Bizdan bittamiz xotinini biroman ko'rib qolsa, to'rtta guvoh olib kelaman deb kelguncha u ketib qolsa, bu yog'i nima bo'ladi endi dedi. Yo'q narsa. Bo'lmagan narsa, bo'lgan narsani hukmi tushdi. Bu yo'q narsani so'rayapti bu odam. Hali bo'lgani yo'q. Shundan keyin bir kun o'tdi, o'tmadi-da o'zini boshiga tushdi shu. Ana shu savol bergan odamning qabilasidan Hilol ibn Umayya radhiyallohu anhu rasulullohni oldiga keldilar. Xuddi o'sha gap, haligi odamni aytgan gap. Nima qilaman endi? Deganda shu gap chiqishi bilan haligi odamning qabilasidagilar hammasi palonchi badbaxtni so'zidan bizni boshimizga shu mas'uliyatni tushdi. O'sha so'ramaganda bo'lmasdi dedi. Kecha yo'q narsani so'radi, bugun o'zimizni qabilamizni boshiga tushib sharmanda bo'lib turibmiz hozir. Ana yo'q narsani so'rab, orqasidan kovlashtirib, o'zini boshiga yo og'ir bir vazifani yuklatib oladi, yo hozirgiga o'xshagan sharmandachilikka sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun voqelikda yo'q, bo'lmagan narsalarni so'rash kerak emas. Bo'lib qolsa nima bo'ladi degan ma'noda. Ayniqsa jannat, do'zax, oxiratga taalluqli gaplarda g'aybiy narsalar bular, faqat Qur'on oyati va hadisda kelgan narsa dalil bo'ladi. Endi odamlar uydi, buydi deb yana so'rashaveradi. Sahobalarni davrida shunaqa jannatda nima bo'ladi, do'zaxda palon qanaqa bo'ladi deganda baqirishib so'kib berar ekanlar. Shu holga ham tushdinglarmi? Nimaga so'rasang bularni? Bunaqa narsalarni so'rab bo'lmaydi deb urushib berishar ekanlar. Haqiqatan ummatlarning tarixida mana shunaqa behuda savollar, ko'p savollar katta-katta falokatlarga olib kelgan ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Innama ahlaka man qablakum kasratu su'aluhum va ixtilofuhum ala anbiya'ihim." Sizlardan oldingi o'tgan ummatlarni ko'p savol berishlari va nabiylariga xilof qilishlari halokatga uchratgan. Ko'p savol berishlari, noo'rin savollarni va anbiyolariga, payg'ambarlariga ixtilof qilishlari
ommaviy halokatlariga sabab bo'lgan. Yana bir boshqa hadisda ham xuddi shu ma'noga o'xshash ma'no bor. Ya'ni Rasul akram alayhisolatu vasallam qiyli qoldan, kasrati sualdan, izoatil maldan qaytdilar. Dedi deb gapni ko'paytiraverishdan, savolni ko'paytirishdan va molni zoya qilishdan Rasululloh qaytarganlar. Ana shu ma'noda savollarni e'tibor berib, odob bilan kerakligini so'rash kerak. Har xil xayolga o'zicha o'ylab bir eng qiyin savolni o'ylab topsam, men bir martabaga erishsam kerak ekan degan xayolga kelmasligi kerak. Hozirgi kunda ming afsuski mana shu narsa uchraydi. Bir kuni menga telefon qilib, viloyatlardan bittasidan so'rashyapti. Juda muhim bir savol chiqib qoldi. Hozir mana shu yerda bir yerda suhbat qilib o'tiruvdik, ixtilofga tushib qoldi. Siz hal qilib bermasangiz bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Desam, odam otani qoni nechinchi guruhpa? Mana shu gap. Mana shu gap. Keyin aytdim, bilsanglar nima foyda topasizlar? Bilsalaringiz qon quymoqchimisizlar, nima qilmoqchisizlar? Buni o'rniga bir foydali gapni gapirsalaringiz bo'lmaydimi? Bir oyat o'rgansalaringiz bo'lmaydimi? Bitta hadis o'rgansalaringiz bo'lmaydimi? Umringizni bunaqa gapga zoya ketkazib, tortishib bir-biringiz bilan meni ham vaqtimni olib. Har kuni uchraydi bunaqa savollar. Bunaqa savollar mana shu har kuni har xil holatlarda uchraydi. Demak, savol berayotganda qarash kerak, nimani savolini beryapti? Nima foyda beradi bu savol? Javob olsa. Diniga foyda bormi? Diyonatiga foyda bormi? Bu dunyosiga foyda bormi? Oxiratiga foyda bormi? O'ylash kerak. Qarash kerak. Xayolida qandaydir bir bo'lmagan narsalarni to'qib, shuni savol qilib, oxiri demak, mana shunaqa holatlarga kelmasdan. Shuning uchun hadislarda ham aytiladiki, Alloh taolo o'zi hadis xususida aytgan ekan, ummating savol berib, borib, oxiri. Mahluqotlarni-yu Alloh yaratgan ekan, Allohni kim yaratgan ham deydi hali bular. Qo'yib qo'ysa shunga ketadi-da. Mahluqotlarni Alloh yaratgan deyapsizlar. Xo'p, Allohni kim yaratgan deyishga ham boradi bular. Sahih hadisda turibdi, kelib qolgan. Shuning uchun savolni nihoyatda o'ylab, ayniqsa bo'lmagan xayolda to'qilgan narsalarni bermaslik kerak. Foydali, yaxshi, o'zi urinib amal qilib turib bilmay qolgan narsalarni so'rash kerak. O'zini bilganini birovlarga bildirish uchun so'raydiganlar ham bor. Bilganini birovlarga bildirish uchun so'raydi. Bilib turib bir domladan so'raydi, bilmasa ana domla bilmadi, men o'zim aytib beraman deydi. O'zi bitta savoldan boshqa hech narsani bilmaydi o'zi. Shuni yodlab olgan qayerga borsa shuni odamlardan so'raveradi. Shu bittasi so'rayapti. 7 ta domladan so'radim, javob bera olmadi, endi sizdan so'rayman deyapti, menga aytayapti. Xo'p. Bir odam uyida namoz o'qisa bir savoba, ha, bir savob. Masjidga borsa 26 savoba, ha, shunaqa. O'shini bo'lib beradimi, bir yo'li beradimi? Savol. Men aytdim, siz berasizmi desam, yo'q dedim. Men ham bermayman, beradigan zot o'zi biladi. Qana qilib berishini. Shuni endi gap qilib ko'taryapti. 7 ta domla bilmabdi, 8-inchidan so'rayapti. Mana shunaqa narsalar ham bo'lmasligi kerak. Bo'lmasligi kerak. Mana shu savollarni hammasini demak tushunib, yaxshi bir tariqada berish kerak. Odobi bor o'zi. Mana zikr ahlidan so'rang degan silsilamizni, oynomamizni birinchi sonida alohida shu savolga atab savol berish odoblari, kimdan so'raladi savol, kim so'raydi, qandoq qilib so'raydi, nimalar mumkin emas, hammasi yozilgan.
o'shani har zamonda o'qib ma'lumotni qaytarib turish kerak, chunki bu borada odob doirasidan chiqsak ofat doirasiga kirib qolishimiz bor ekan. Xudo o'zi saqlasin bundan. Endi ilm sohibi bo'lmagan, ya'ni diniy ilmlarni puxta o'rganib ustozlardan ruxsat olmagan ommiy odamlarni diniy ilmlarga aralashishini ofati deb o'tadigan bo'lsak, bu narsada ham juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bu din ishini amir gapiradi, ma'mur gapiradi yoki riyokor gapiradi deganlar. Dini diyonat, shariat ahkomi, e'tiqod, halol harom masalalarini diniy rahbar gapiradi. U o'qigan, o'rgangan, bilgan, tushungan, hamma narsasini, nimani qayerda aytganini biladi. Yoki o'sha diniy rahbar o'zi ishga qo'yib qo'ygan, tayinlab qo'ygan, imom qilib qo'yganmi, qozi qilib qo'yganmi, siz o'zingizni mahallangizga javob berasiz, qavmingizga javob berasiz deb qo'ygan, ularni ham hujjati bor, shahodat namasi bor, o'qiganligi bor, ilmi bor, ana shular gapiradi. Demak, boshliq gapirsa, boshliq qo'ygan odamlar gapirsa, endi boshliq ham bo'lmay, boshliq ham qo'ymay o'zicha gapirayotgan odam riyokor ekan. O'zini maqtash uchun gapirayotgan bo'lar ekan. Men ham dinni bilaman. Men ham din to'g'risida patvo beraman. Men ham aqidani tushuntiraman. Mana gapim bu, ana gapim bu deb nima da'vo qilish yo'liga o'tish bo'lar ekan bu narsa. Bu esa nihoyatda katta balo ofatlarga olib keladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Kimga xato tariqasida fatvo berilgan bo'lsa, gunohi fatvo beruvchiga bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan mashhur hadislari bor. Ajra'ukum alal futya, ajra'ukum alan nari. Ichingizda kim fatvo berishga jur'atli bo'lsa, qo'rqmay fatvo beradigan bo'lsa, do'zaxga tushishga jur'atli so'shi bo'ladi deganlar. Fatvo berishni o'ziga yengil sanagan odam do'zaxga tushishni ham yengil sanab qo'yaversin deganlar. Shuning uchun dini diyonat, e'tiqod, shariat, halol harom masalalarida bir og'iz so'z bilan odam kofir yoki mu'minga aylanib qolishi mumkin. Bir og'iz so'z bilan yo jannati yo dozaxi bo'lib qolishi mumkin. Ana shu e'tibordan hammamiz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ayniqsa hozirgi kunda bu dard, balo nihoyatda avj olgan. Nihoyatda tarqalgan. Ajoyib bir holatga kelgan. Hech narsani bilmaydigan odam boshqalarga patvo beraveradi, halol harom, jannat do'zaxni gapiraveradi. Yangilarida men sizlarga aytib bersam, kecha juma kuni ikkita yigit so'rashyapti. Kecha deyishyapti, endi kecha bo'lsa payshanba kuni bo'ladi. Ko'kchadagi masjidga 5 ta janoza kelibdi. Peshinga. Janozalarni tartibiga qarab qator qo'yib turib, domla so'rab, boshqa qilib, hamma nimalarni qilib janozani o'qibdilar. Keyin mayitlarni ko'tarib qabristonga yurib qolsa, bittasi shu noto'g'ri bo'ldi debdi. Hali odamlarga. Bu noto'g'ri bo'ldi debdi. A nimaga noto'g'ri? O'zi doim shunaqa bo'ldi. Yo, bu bo'lmadi. Nimaga? 5 kishiga bitta janoza o'qildi. Qiyomatda qaysi biriga bo'ladi bu? Debdi. Desa haligi savod yo'q odamlar, to'g'ri aytibdi bu deyishibdi. Haqiqatdan debdi. 5 ta odamga bitta janoza o'qsa, qiyomatda qani janozang deb qolsa qaysini ko'rsatadi? Shuni ular ham shak mendan so'raganlar ham shunga o'tibdi ko'yna endi. Mendan so'rashadi. Men aytdim, bunoqa gap yo'q. Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobalarga, xususan Uhud jangida bo'lgan shahidlarga hammalariga shuna qilib o'qiganlar. Hamma kitoblarda shuni aytilgan, hammasiga o'taveradi. Hech bunaqa gap yo'q edi, yakka-yakka o'qisin degan desa, men o'sha odam. U odam kim? Hech kim bilmaydi. Birov nomini ham bilmaydi, boshqasini ham bilmaydi, lekin shu gapni aytib odamlarning ichiga fitnani solib qo'yib ketibdi.
Ondan iki gün aldım bir ayet dedi. Bala emizadan ayol roza tutmasa, tutsa bulmaydı mı? Yok, değil mi? İhtiyarı, balası zarar görse, özü zarar görse, rozasını aç varsa keyin tutu verirdi. Lekin zarar görmese, tutu uğramadıysa özünü işe desem, ya keliniz tutuyordular, balası yem, özü yem, yakşıydı, adamlar bala emizgen ayol roza tutsa bulmaydı, açırış var dedi. Bana uzun gibi oluyorken yapıyordu ben. Kim o adamlar? Kayırdan alıştı bu kapını. Kana kılıp alıştı. Ona kadar arsalar hali geçkinde. Bir günde, tutta, beşte, şu kerede aylanıp bir yandan bir yandan. Falan yerde bu kapıdı, bu yerde bu kapıdı. Bana o çimir ata mescidine bir eri hatın kereşipti. Yani yaş adamlar eken, ona kadar karıp kamaya. Kirde deydi, oturuşup, keriyle, hizmet, bizi nikah koyuyla. Kana kılıp nikah kılamız. Endi turmuş kılayım, yok, turmuş kılayımızın falan sihirli oldu. Nima gene kalkıladı babamız, uruş kaldılar mı, talak oldu mu? Yok, talakın bakanı yok. Nima gene babamız seni kalkıldı yapsalar dese, falan çay etti bir nikahını ilanı yengilatı alıyorlar dedi, çünkü kediydi. Damlanı yapı. Yani eri hatın, ahli inak, yaşap durup da, uruşu yok, cancali yok, şubhası yok, şinesası yok. Barıp dedi, maske nikahını yengilatı alın, bulmasa bulmayı dedi. Bana bunu okşayan narsalar, hemmesi bana til afatı yeken. Til afatı yeken, şeriatka demek hılaf eken, bulmayıdıgan, natoğru yapılar eken. Şunun için, dini talim olmagan, dini başlık olmagan, dini mas'ul olmagan, ustazlardan icazet almagan adamlar fatva berişke hiç demek utmazlıkları gerek daima özlerini saklayıp duruşları gerek. Buna kadar misallarını ben aysam tongatça etemem. Özüm eşitken, özüm körgenlerini aysam. Hılma hılları, her hılları, yakayını üşetilen dereceler var. Hamması bana şu gel. Buzgunçilik, adamlarını taşvişke koyuş, imanı da, itikadı da demek ki kandeydir bir şubha tokduruş ve çünkü o şekilde narsalar bulan tola hamasın. Allah sağlasın buna kadar narsalarda hiç mumun Müslüman adamlar yakın varmasızlıkları gerek. Buna kadar cüretli olup Ali'deki dozakı cüretli bugallarını Katar'a mutlaka kusulmasızlık gerek buladı. Hazırlık günde ana şu manadaki gepler turlice fakat hazır ben bir iki de misallarını ettim. Bu ağzaki boliyatken gepler. Yazma boliyatkenleri yan var. Bütün başlı kitaplar çıkıyordu. Ozu bir saat talim körmegen. Elhamdını doğru okuyan mıydı? Bırak Mert'ten namaz okuyanın, bırak körganı yok. Adamlar dini kitap yazışıyordu. Varak varak dini kitaplar maktelgen. Adıda mukaddimeleri var, şahadat namaları var, çıkıyordu şeyler. İçini açıp kararsayız, din bozuştan başka işi yok. Ben aldım ki bir de kitabını yap gelişti, işte, kitapçanı. Bir makı verseyiz, kör verseyiz, ben dedim vaktim yok, o bu hullas. Körüşke ottum ki, o şeyler kapı bulmasın, hap gelirlerdi. Bunu attım, onu da karasam, dava kattı. İslam'da sopçilik hazırgaça natoğru düşün yapacak hem biz sopçiliğine. Sopçilik bu takva, zikir, nafil ibadet, adab, ahlak degen gap bu mutlaka natoğru yeken. Ozi aslı da sopçilik ceng sanatı yeken, bilmeyi yürgen eken biz. Ceng sanatı yeken bu. O şu sopçilikde cenge teyarlanış üçün, sanatını organış üçün hurum degen roza tutular eken. Hurum roza var eken. Bu hurum roza 4 ay bolar eken. 4 ayda fakat usumlikten yer eken, hayvanı göçlü yedilmez eken. Bunga Kur'an'dan dalil var eken. Ashhurul hurum doğrusu degi ayetini keltiripti. İnne iddete şuhuri indallahi isne yaşara şahren ve arbatun minhum hurum. 4 ayı hurum.
ya'niki ashhurul hurum, harom oylar, zulqa'da, zulhijja, rajab, shundoq. Hurum degani harom oylarni, bu hurum roza deyapti. 4 oy. Xo'p, bu nimasi qayerdan, go'sht yemaydi degani qayerdan desak, boshqa oyatni olib kelibdi. Ha? Vala taqtulus sayda va antum hurumnot. Sizlar ihrom kelganlaringda ov ovlamanglar degan oyatdan olibdi. Ov hayvon mana roza tutgan, hurum roza tutganinglarda hayvonni go'shtini yemanglar deyapti. Yozib qo'yibdi. Oyat keltirib qo'yibdi tarjimasini. Almayo aljoy lekin. Lekin tushunsa mana shunaqa narsa tushunilyapti. Undan keyin ana keyin nun degani qo'lingni mundoq qilib turib urasan degani ekan. Nunga o'xshatib turib urasan degani ekan, shuni sharh qilyapti. Yana boshqa oyat topib kelib, bunaqasiga urasan degani. Mana shundoq, shuni jur'at qilib, kitob qilib yozibdi, ustiga nomini yozib chiqaribdi, muhr qo'yilibdi, boshqa bo'libdi. Nashr bo'lib tarqalibdi shu. Bunga o'xshagan narsalar yana aytaversak ko'p. Demak, bundan ham biz xushyor olishimiz kerak. Faqat og'zaki gap emas, yozma ham bo'lyapti. Yozma ham bo'lyapti. Bu ham zalolat, bu ham adashish. Uni o'qigan odamlarning boshi garang bo'lib yuribdi. Haqiqatan odamlar kelib so'radi mendan, xurum degan roza bor ekan, bilasizmi deb. Men so'radim, nega siz palon kitobni o'qidingizmi desam, mana deyapti. Bitta bu kitob emas, boshqa yana qanchasi bor? Tarjimalar. Tarjimalar ham shunaqa. Diniy ta'limi yo'q. Hujjati, shahodatnomasi yo'q. Odam pulga qiziqib, kitob chiqarsam pul topaman ekan, tarjima qiladi. Tarjimani almoy aljoy qilib yuborgan. Teskariga o'tgan, halol harom bo'lib, harom halol bo'lgan joylari bor. Men bularni gapirdim, chiqardim, eshitgan bo'lsalaringiz ham kerak. Bulardan ham ehtiyot bo'lish kerak. Mana bunga o'xshagan, demak, ofatlardan biz doimo ehtiyot bo'lib, o'zimizni asrab yurishimiz kerak. Mana bugun maddohlikni gapirdik. Xo'p, iboralarni e'tiborsiz gapirishning oqibatidan kelib chiqadigan shirk, kufr, gunohlarni gapirdik. Mana mutaxassis bo'lmagan odamlarni din ishlariga, gaplariga aralashishining oqibati nima bo'lishini, injiq savollar berish oqibati nima bo'lishini gapirdik. Bularni hammasi ichimizda bor narsa. O'zimiz yashab turgan, aralashib turgan, shuni ko'rib, bilib, ishtirok etib turgan narsalarimiz, bularni hammasidan biz ozod bo'lishimiz kerak, pokiza bo'lishimiz kerak, ularni qilmasligimiz kerak, qilayotganlarga nasihat qilib, u yo'ldan qaytarib, to'g'ri yo'lga yurishlariga Alloh taolodan so'ragan holda, demak, bir sababchi bo'lib qolish paytidan bo'lishimiz kerak. Savol. Hazrat, siz yozgan maqolalardan shuni bilamizki, imomlikka ilmli kishi haqdor bo'ladi. Lekin o'z shogirdingizning masjidida imomlikka o'tmaysiz. Buning sababi nimada? Bu savolga javob shuki, o'sha yozgan narsalarni tuzukroq o'qinglar. O'shinda aytilgan imomga haqliklar o'sha yerning egasi bo'lsa o'zi bo'ladi degan. Har bir masjidning egasi imomi bo'ladi. Biz mehmonmiz. Shuning uchun men doim imomlarga aytamanki, o'zingizlar o'tinglar. Bizga, demak, unaqa bir imomga o'tish boshqa ma'nosida hech nimasi yo'q. Lekin odob shu. Odob shu. Birovning uyiga borsangiz, eng haqli odam uyining egasi bo'ladi. Birovning masjidiga kelsangiz, eng haqli odam o'sha yerning imomi bo'ladi. Bu tarafini ham bilish kerak. Bu haligi aytilayotgan gaplar, eng demak, ilmlisi, eng palonchisi degan gaplar, imom tanlash vaqtidagi gaplar. Imomi tayin bo'lib turgan joyini o'zining egasi bor. Savol. Qarindoshim uy sotib olishi kerak. Unga yordam berish maqsadida har yili yig'ib bitta qilib bersam bo'ladimi? Bo'lib bersam ishlatib qo'yadi. Menda o'sha pulni aylantirib foydasi bilan berish imkoni bo'lsa-chi? Qarindoshlari uy olishlari kerak ekan, mani tushunishimcha. Uyga endi bir necha yil zakotdan pul yig'ib turib, hali uy olmoqchi bo'lgan qarindoshga bermasdan.
zakot beruvchi o'zida olib qolar ekanda, lekin qarindoshimga deb atab qo'yar ekanlar. Bir yil, ikki yil qilib to'plab, iloji bo'lsa u zakotni ishlab chiqarishga qo'yib, foydasini ham qo'shib ko'paytirib bersam degan ma'noni qilibdi, unda bo'lmaydi. Qarindoshingiz qo'liga olib o'ziga mulk qilishi shart. Siz uni berganingizdan keyin olib, mana bu mani pulim bo'ldi, qo'limda tursa ketib qoladi, sizni mana shu kasbingiz bor, tijoratchisiz, men bilan mana shuni olingda, mani pulimni o'zingizni ishlab chiqarishingizda, tijoratingizda ishlatib foydasini menga berasiz desa, u o'zini ishi. Yo'q, endi unga nimam yo'q, hozir qo'limga tushgan yaxshi bo'ldi, o'zi bu yerda hojatim bor desa, uni qilaveradi o'zini ishi. Savol: mening otam mahallamiz imomi. Odamlar ularga tumor yozib bering deb iltimos qilib kelishadi. Shunga nima deysiz? Bu kishi tumor yozmayman deyishlari kerak. Tumor yaxshi narsa emas. Sizlar o'zingizdan Xudodan so'ranglar, Allohni o'zidan yordam so'ranglar, mushkulinglarni oson qilishini so'ranglar, namoz o'qinglar, duo qilinglar, shunda yordam bo'ladi. Biz ham duo qilib turamiz degan gapni aytish kerak. Tumor yozish yoki qandaydir yana nimalargadir dam solish. O'tgan kuni bir yigit kelibdi. Palon viloyatdan keldim, sizni shogirdingizman, kitoblaringizni o'qib yurganman. Ha, yaxshi, kiring, qani gaplashaylik. Yo, dam suvi olib kelgandim. Dam suvi nima? Suvda suv, shunaqa suv. Xo'p, dam suvi deyapsiz, siz dam solib berasizmi, olib ketaman dedi. Nima qilasiz uni desam, kasalpasalga kerak bo'ladi dedi. O, kasal bo'lsanglar doktorga bormaysizlarmi, tabibga desam? Yo, endi hamma dam suvi qiladi-yu. Men aytdim, men unaqa narsani bilmayman. Ya'ni odamlarning gap nimasida shu. Ko'pchilik o'zi yo'q, hech narsa yo'q o'zida, namoz ham o'qimaydi, nima qilsa qiladi, tijorati yurmay qolsa domlaga keladi, bitta qo'ysa, siz menga dam solib qo'ying yoki palon qiling, piston qiling, unaqa emas. Banda har kim o'zi so'rashi kerak Allohdan, o'zi iltijo qilish kerak, ibodat qilish kerak, duo qilish kerak, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Boshqa birodarlardan, mo'min musulmonlardan, ahli solihlardan, ulamolardan, imomlardan duo so'rash mumkin. Duo, mani haqimda duo, har bir mo'mindan. Inshaalloh, o'shunda mushkullari oson bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Ayniqsa tumor degan narsa bizning shariatda to'g'ri emas narsa. Savol: salomlashganda erkaklar erkaklar bilan, ayollar ayollari bilan va ayollar balog'atga yetgan jiyanlari bilan o'pishib ko'rishishlari mumkinmi? Hammasi bo'lmaydi, mutlaqo mumkin emas. Qilmaslik kerak. O'pishganda ham juda xuniga o'pishar ekan, og'zidan o'pishar ekan, boshqa qilar ekan, bu mutlaqo bo'lmagan narsa. Hech shariatga to'g'ri kelmaydi. Katta yoshdagi ulug' kishilar bo'lsa, yoshlarga bir erkalash ma'nosida mana bu peshonasining tepasidagi nima yerdan o'pib qo'yishi bor. Lekin unaqa quchoqlashib turib, og'zidan, yer beridan, yuzidan o'pishlar shariatda yo'q narsa. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, erkak bilan erkakmi yoki ayol bilan ayolmi yoki aralashgan holdami, bu narsani qilmaslik kerak. Eng yaxshi so'rashish qo'l berib so'rashish. Hadislarda shu kelgan, ikki musulmon ixlos bilan bir-birini ko'rib, qo'l berib so'rashganda, qo'li bir-biriga tekkanda, kuzda daraxtni barki qanday to'kilsa, gunohlari shunday to'kiladi degan. Shu oddiy narsa, shuni o'zimiz savobdan boshqa qilib bilib olamizda. Savobi turibdi, yaxshi, hadisda kelgani, sunnati turibdi. Borib, ikki qo'lini berib, so'rashib, salom alik qilsa, gunohi to'kiladi. Uni yig'ishtirib qo'yib, gunoh bo'ladigan ishimdan so'rashiladi. Savol: uylangandan keyin kelinning oyog'ini suvga chayib, shu suvni uyning burchaklariga sepilsa, har xil kasallikning oldi olinar va uyida jinlar bo'lmas ekan. Shu to'g'rimi? Bu hozir bu shu savol berildi. Menga o'zlari keldi yigitlar, ikkita yigit kelishdi. Shunaqa deb bir og'aynimiz uylanyapti-yu, shunaqa qilaman deb hozir bel bog'lab turibdi, biz qaytarsak hech bo'lmayapti. Kitobdan o'qidim deganlar. Ha. Shuni endi siz bir nima qilmasangiz, yordam bermasangiz bo'lmaydi bizga. Xo'p, buni qayerdan oldi desam, kitobdan o'qidi dedi. Qaysi kitobdan desam, Majmu'ul Maqsudda dedi. Bor ekan shu. Yozilgan ekan. Haligi kitoblardagi nimaga bo'lgani uchun men adaydan cho'zyapman bu gapni. Ana shunaqa gaplar ham yozilib qolgan bo'lar ekanda. Bu hech qayerda yo'q gap, ya'niki sunnatda, shariatda, asl kitoblarimizda biror joyda aytilmagan gap.
o'sha vaqtlarda qandaydir bir urfmi bir narsa bo'lgan bo'lsa, shu yozgan odam ham shu xayolida tursa yozib qo'ygan bo'lsa kerakda bechara. Bunaqa gap yo'q. Bunaqa gap yo'q. Ana shu kelinni oldiga kirish odobi boshqalari hadis va hayotni nikoh kitobida chiqdi. Rasul akram alayhissalotu vassalom Hazrati Ali'ni chaqirib o'rgatganlar. Bunda qilasan, bunda qilasan deganlar. 2 rakat namoz o'qib kirsin. Allohdan bir xayr baraka so'rasin. Hammasi turibdi. Sunnat turibdi, boshqa turibdi. Odamlar izlab ana shunaqalarni topish oladi. Shuning uchun haligi yigitga savol bergan yigitga gap shuki, bu gapga ishonmang. Unaqa gapni asosi yo'q. Ana shu hadis va hayotdagi yana boshqa nikoh to'g'risida yozilgan to'g'ri kitoblardagi sunnatga muvofiq qilsangiz inshaalloh yaxshi bo'ladi. Iloyo baxtli bo'linglar, kelin bola bilan uvoli-juvoli bo'lib qo'sha qaringlar. Savol: Men surxondaryolikman. Bizning taraflardagi to'ylarda kurash o'yinlari uyushtiriladi. Uyimdagilar meni ana shu kurashda qatnashishga majbur qilishadi. Bu qimor emasmi? Kurash yoki uloq qimor bo'lishi pul tikib ikki taraf. Keyin qilsa qimor bo'ladi. Lekin uchinchi taraf sovrin tikib kim yutsa shunga beraman desa bu qimor emas, musobaqa bo'ladi, bu halol. To'g'ri tushunish kerak buni. Men Domla bilan ikkovimiz kurashamiz. Siz 100 ming bering, men 100 ming qo'yaman, 200 ming turadi. Kim yiqsa shu oladi desam, u qimor bo'lmaydi. Lekin bu kishi men 100 ming sovrinim bor, ikkita kurashchi kurashib kim yiqsa shunga beraman desa, bu musobaqa bo'ladi, bo'ladi. Uloqda ham ko'proq shunaqa. Uloq bergan taraf, u to'yning egasimi yoki bir marosimning egasimi? Bir necha sovrinlarni qo'yib, falon joyga tashaganga bu, piston joyga tashaganga bu, oxirida nika eng katta sovrinni qo'yib, u oldi ketdisi deydi, o'sha uzoqdan olib kelib, o'sha sovrin beradigan oyog'ini tagiga tashlash kerak. Ular musobaqa hisoblanadi. Lekin ikki tarafdan pul berib, pul qo'yib yutish ma'nosida bo'lsa, unda bo'lmaydi. Savol: Farzandlar ba'zida erkalik qilib, ota-onaning aytganini qilmasa, ota-ona bundan xafa bo'lishsa, farzand oq bo'lmaydimi? Ota-ona xafa bo'lsa, albatta ota-onaning xafachiligi farzand uchun juda og'ir bir musibat bo'ladi. Lekin xafa bo'lib turib oq qildim demasa, u oq bo'lish darajasiga yetmaydi. Otasini, onasini xafa qilgan bo'ladi. U demak yomon bir gunoh ish hisoblanadi. Shuning uchun farzandlar doimo ota-onasini xafa qilmaslik, ularning roziligini olish, xursandchiligini paydan bo'lishda bardavom bo'lishlari kerak. Ota-onalari ham sal narsaga, demak, achchig'i chiqib, har xil gaplarni aytib, oq qilaman, poq qilamanga o'tmasligi kerak. Yaxshilik bilan masalalarni hal qilish, demak, yaxshi bo'ladi o'zi. Savol: Birodarimning boshi qattiq og'rib qoldi va unga ukol qilishdi. Shunda uning ro'zasi ochilmadimi? Ukolga roza ochilmasligi to'g'risida fatvo bor. Ukol qilganda roza ochilmaydi, chunki ukol odamni ichiga ketmaydi. Oziq-ovqat yoki qandaydir bir narsa o'rniga o'tmaydi. Terini orasida qoladi, mushayni orasida qoladi, boshqa bo'ladi. Lekin bu degani shu endi nima deydi? Hozir ko'p so'ralyapti shu masalani. Biz aytayapmizki, yaxshi, shu fatvo bor. Lekin ilojini boricha hozir ochiqligida qilsin. Iftordan keyin qilishni yo'lga qo'ysin, yaxshi bo'ladi. Endi tabiblar bu kishiga o'xshab yura olmay yotib qopti birov. Roza tutgan, boshi og'riyapti, yotib qopti, ish chatoq. Ukol qilibdi, hech narsasi yo'q inshaalloh. Hech gap yo'q. Boshqalarga ham bo'laveradi, ukol qilsa bo'ladi, lekin afzal tarafini izlashimiz kerakda. Ruxsat bor, ruxsatdan noilas qolganda foydalanaylik, qolganiga o'zimizga shubha bo'lmaydigan ishni qilaylik. Bu yerda so'rashmayapti, tishi yuvsa bo'ladimi deb ham har kuni so'rashadi. Bo'ladi. Nimaga endi og'zi to'la ovqatni yeb, tishini orasida ovqat bilan yotib olib uxlaydi-da, keyin turib yuvadi? Shuni o'sha og'izni bekitishdan oldin yuvib olsa juda yaxshi bo'ladi, chiroyli, go'zal bo'ladi shu. Ana shunaqa taraflarni ham o'ylashimiz kerak. Patvo o'zi yo'lga bo'laveradi. Lekin bir chora bor, nima tadbir bor, taqvo yo'li bor. Bularni ushlasak yaxshi bo'ladi hammasi. Savol: Hozirda turli disklar ko'payib ketdi. Jumladan
qabrda mayitga azob berilayotgani tasvirlangan diskni ko'rdik. Buni qanday tushunamiz? Albatta olish mumkin emas va mutlaqo demak mumkin imkoni yo'q narsa. Lekin buni artistlar qiladi. Artistlar qilib, o'sha suratga olishni yo'lga qo'yib, qandaydir bir o'lignimi yoki shunga o'xshagan narsani qo'yib qilgan bo'ladi. Shu qabr azobini odamlarga tushuntiraylik degan maqsadlari bo'lsa kerak. Shuning uchun har xil bo'lgan bo'lmagan narsalarni ko'raverish kerak emas. Ular mana shuni ko'rib olib, necha kundan beri uxlay olmayapman deganlar ham bor. Shuning uchun demak, shunaqa har xil bo'lgan bo'lmagan narsalarni tarqatish ham kerak emas, ko'rish ham kerak emas. Yaxshi ta'lim uchun bo'ladigan narsalar ham alhamdulillah bor, shularni ko'rish kerak. Savol: namozdan keyin o'qiladigan tasbih va oyatal kursiyning tartibi qanday? Kecha bittasi keldi, kecha deganim endi shu haftada. Shu namozdan keyin imom burilib qavmga qarab o'tirishi, tasbih aytishi hammasi bid'at. Sunnatda yo'q, debdi. U odam katta joyda o'qib kelgan ekan. Men aytdim, bu hamma hadisda bor. Qaysi hadis kitobini ochib namozdan keyingi duo degan bobini qarasangiz, hammasida bor. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam har namozda qilganlar buni. Bir paytda bir paytlarda o'ng yuzlari bilan o'g'irganlar, o'g'irilganlar, bir tarafda chap yuzlari bilan bo'lgan, hammasi bo'lgan narsa. Bu qanaqa qilib buni sunnatda yo'q deydi u odamingiz desam, kim biladi shuni deyapti deydi. Bu bid'at. Bid'at zalolat, zalolat do'zax deyishadi. Unaqa gap emas. Demak, namozdan keyingi duolar bobida barcha hadis kitoblarida bor. Shundan bizda demak subhanalloh alhamdulillah allohu akbarni 33 martadan aytish olingan. Hamma sahih hadislarda turibdi. Undan keyin kim deganlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam farz namozidan keyin oyatal kursini o'qisa uning jannatga kirishidan o'lmaganligi to'sib turadi xolos deganlar. Bu ham yaxshi bashorat. Demak, ikkita hadis turibdi. Ikkita hadisni bir qo'shib amal qilsa bidat bo'lib qolmaydi. Kim farz namozidan keyin 33 marta subhanalloh desa, alhamdulillah allohu akbar desa, subhanalloh tarozini to'ldiradi. Alhamdulillah allohu akbar osmon bilan yerni orasini savobga to'ldiradi. Undoq edi, bundoq edi degan maqtagan hadislar turibdi. Bu hadisga amal qilib, ketidan ikkinchisiga amal qilib oyatal kursini o'qisa nimasi bidat buni? Bu juda yaxshi narsa. Sunnatda bor, hadislarda kelgan. Endi hozir yana bitta gap tarqaganki, endi bularni tushuntirsangiz, borib kitob ko'rgandan keyin boshqa qilganiga aytsa, narigariga birovga ko'rinmay o'tiradiganlar yana yangi gap chiqaradi. Ular aytayaptiki, farz namozdan keyin degan. Farz namozdan keyin degan, bular sunnatdan keyin qilyapti, deydi. Mana shu gapni aytishadi. Unga javob shuki, sunnatlar har xil bo'ladi. Rotiba sunnatlar bor, g'ayri rotiba sunnatlar bor. Rotiba sunnat degani biz doim, har doim farzga qo'shib o'qiydigan sunnatlar rotiba. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam doim qo'shib o'qiganlar shuni. Mana shu rotiba sunnatlar farzni to'ldiruvchi bo'ladi. To'ldiruvchi degani nima degani? Farzdan oldin o'qiladigani insonni farzga tayyorlaydi. Bozorni g'avg'osini, turmushni nimalarini namoz o'qib chiqarib, farzga nihoyatda yaxshi bir holatda kirishadi. To'rt rakat sunnatni o'qib olguncha o'zini o'nglab, juda yaxshi bir raviyaga tushib oladida, keyin farzni o'qiydi. Farzdan keyin o'qiladigan sunnatlar, mabodo farzda biror xatoga yo'l qo'yilsa, nuqson bo'lib qolsa, uni to'ldiradi. To'ldiruvchi degani shu. Shuning uchun uni ham o'qib bir yo'li to'ldirib bo'lgandan keyin duo qilinadi. Mana shu duo qilganda qo'l ko'tarish bid'at. Bu ham bor. Internetga yozyapti, duo qilganda qo'l ko'tarish bid'at ekan. Bunga nima deb javob qilamiz? Men aytdim, o'sha namozdan keyingi duolar degan nimasiga o'sha odamingga aytgan qarasin.
Demek ki bir tane iki tane hadisinde ben özüm Peygamber aleyhissalatü vesselam her dua kıyınlarda kollarını kötarı yüzlerine sürtadılar degen hadisini koyup koydum. Bana şunaka, bana şunaka. Bugünkü gapirgan mavzumuzun devamı olup gittin bu yan. Bana şu, dua hakkında gapirgan olsalar şu, eğer ahli ilimler kitaplarını okup düşünen adamlar olsa, Doktor Vahba Zuhayli'nin El-Fikhül İslami ve Adilletuhu degen kitabı var. Şu kitapta hazır ben etken de kırıp tartıp bilen kirtirgen ulamalarını, kimler etkilerini, hemasının namları turuptu. Hadisler var, deliller var, hemasi var. Hiç bundan şubha kımeyler. Başkalar u bu dese kapı gekirmeyler. Aynı sünnet, bubke genlerse, kılıngenlerse, fakat bu namazdan taşkar edersen. Namazdan taşkar edersen. Salam verişmen namaz tügeydi. Bu sevap için zikir manasında kılıngenlerse bu. Küfür sözü kafara fiilden alıngan bulup Arap dilindeki söz ve onun manası tostu, bir kitle manasını aynı etedi. Bir neyse turgan bulsa, şunu şunu da bir kitle koysa kafara, küfür buladı. Şunun için Araplar gâh vahdlarda dehkallarını hem kafir deyişedi. Yani ki uruğunu ekip üstünü yapıp koygarlığı için tuprağı bulandı.